2 oydan beri gaz balon yo'q. Gaz balonchilarga atab she'rimiz. Tappi yoqar o'zbegim, gaz balondan darak yo'q. Ruslarmi, o'zbeklarmi, bizlarga otmoqda o'q. Kursi mingan kursivoz, xalqqa biroz nazar sol. Dashta tappi qolmadi, gaz kelar deb ehtimol. Qishloq xalqi non yopar, gaz ishlatmas bunga hech. Faqat ovqat choyga der, dovdirar bo'lganda kech. Ruslar undoq dedinglar, xo'p ko'namiz mayliga, bir oyga gaz beringlar, o'q urmaydi boyliga. Ashsha ber deb yig'laydi 2 yoshli nevara, gaz balonchilarga hech ko'rilmaydi-da chora. Yo tepadan berma deb aytib qo'yganmikanov, bilmaymiz hech narsani, qishloqimiz qaydanov. Har bir oyda bir marta gazni olsak kulamiz, gaz bergan gazchilarni duo qilib yuramiz.